Духовка uchun, запеканка lar uchun qoliplarimiz kelgan. Qoliplarimizni xohlasangiz, unaqa kekslarga ham bor. 20 000 so'm, 15 000 so'mlik formalari bor. Unaqa bo'lib chiqadi. Orqasida yana boshqachalari bor. Bo'rka nonlar uchun ikkida, o'zinglar bilasizlar, qanaqadir kekslar uchun unaqa uzuncha qolipimiz bor, 45 000 so'm. Керамический духовка uchun mo'ljallangan qoliplar, bunaqa bir kishiliklar bor, даже 40 000 so'mdan, 110 000 so'mdan, bular 90 000 so'm. Buni kattalari ham bor, orqasida turibdi, 115 000, 120 000, har xil. Bular 85 000dan, buni kattalari 110 000ligi bor, 150 000ligi bor. Shisha qoliplarimiz ham bor, mana bunaqa uchtaligi овальный bo'ladi. Bular 230 000 so'm, judayam sifatli, Borjam firmaniki, Pasha Baxchiniki, Borjam seriyasi bo'ladi. Xo'p, bunaqa uzunchoqlari bor, tekislari. Buni narxini hali yopishtirishmabdi. Ikkitalik to'rtburchagimiz bor, 150 000.